Bu ikki dugona ko'ngildan suhbat qilish uchun yana bir ayol tomonidan ijod etilgan qahvaxonaga kelishgan. Qahvaxona o'qishdan mahrum etilgan tib fakultasi talabasi tomonidan ijod etilgan. Mushtariylarga ko'ra, bu yerga kelishlardan maqsad do'stlari bilan didorlashish va toza ish boshlagan ayolni qo'llab-quvvatlashdir. Bu yerga kelganimdan juda xursand bo'ldim. Zero bu ayollar moliyaviy jihatdan mustaqil va yana qator ayollarni ish bilan ta'minlashgan. Bu meni juda ilhomlantiradi. Menimcha bu ajoyib ish bo'lgan. Qahvaxonaga kelayotgan ayollarga ko'ra, ular nafaqat qahva ichish uchun, balki kitob o'qib, bilimlarini oshirish uchun ham kelishadi. Men anchadan beri shu qahvaxonaning mushtariysiman. Shu paytgacha shahrimizda ayollar uchun maxsus joy bo'lmagandi. Bizlar tinch muhitda kitob o'qib, dugonalarimiz bilan o'tiramiz. Qahvaxonada erkaklar uchun alohida joy bor. Qahvaxonamizning ochilishi xush qarshilandi. Bizning mushtariylarimiz turli yoshdagilar. Ular bu yerga turli maqsad bilan kelishadi. Shahrimiz aholisi bizni yaxshi qabul qilganidan xursandman. Afg'onistonda bu kabi o'qishdan mahrum etilgan qizlar hozirda juda ko'p. Ular iqtisodiy jihatdan mustaqil bo'lish va jamiyatda o'z o'rnilarini topishga harakat qilishmoqda.